Hurmatli obunachilar, bugungi mavzularimiz shu obunachilarimizdan kelib tushgan savollarga tayanlangan bo'ladi. Eng ko'p uchayotgan savollardan biri bu operatsiya vaqtida bemor uyg'onib qolishi mumkinmi? Bu albatta bir qanaqadir mif desa bo'ladi, sababi agar ilm fanga asoslanadigan bo'lsak, faktlarga asoslanadigan bo'lsak, buni umuman imkoniyati yo'q. Sababi zamonaviy kardioxirurgiya, zamonaviy anesteziologiya operatsiya jarayoni va bemorning holati har tomonlama monitoringga asoslangan bo'ladi. Shu jumladan narkoz chuqurligi ham monitoring qilinadi. MAC degan bir ko'rsatkich bor. Bu aynan narkoz preparatlarini o'pka yo alveol, masalan, ingalyatsion narkoz deyiladi. O'shani konsentratsiyalari, o'pkadagi miqdori ham monitoring qilib boriladi. Undan tashqari BIS degan ko'rsatkich bor. Bosh miya potensiallari yozib olinadi va shunga asoslangan ravishda bosh miya qanaqa daraja chuqurlikda uxlatilganligi ham kontrol qilinadi. Shuning uchun buni imkoniyati deyarli yo'q.